Obunachilar, Arashan, Arashan deyapsizlar, hisorini dahshatidan mana. Garbinos, quloq joylashlari, hamma yo'g'ini qarang, o'ta богатый qo'yib olib, soliqqa tayyor, sovutilgan holatida soliqqa tayyor olib tashlaysizlar, bo'ldi. Uzunligini qarang, dahshat u qo'y. U yetib bo'lmayapti, oxiri yetib bo'lmayapti, qarang. Kengligini qarang, kastaylar haqiqiysini qarang, eplash ham qiyinda. Yelkadan turibdi, kalla qarang, yelkadan. Uni qarang, kastaylarini oldi kengligini bitta olib bering. Oldi kengligini, uni qarang, oldi kengligini. To'sh haqiqiy. Qo'yni qarang, o'ta bahaybat. Buni narxini pastki nomerga telefon qilib, aloqaga chiqsalar kelishib oladigan xonasi bor. Obuna bo'lib, laykni bosib qo'yinglar. Yoshi 3 yosh bu qo'y. O'ta dahshat omad borib boqqan odam, men молодец borib, layk bosib qo'yasizlar, shunaqa qo'chqorlar chiqyapti. O'ta katta olma, videoda qanaqa chiqyapti bilmadim. Jonli ko'rsalar o'ta katta qo'chqor borib, bahaybat, kallasi ham o'ta богатый ekanda, uni qarang. Kallasini. O'ta богатый qo'y ekan uni. Hammalaringga olishni tavsiya qilaman. Obuna bo'lib qo'yasizlar, akalar.